Mani kosmetikamda nimalar bor? Kelinglar birga obzor qilamiz. Birinchi bo'lib, shunaqa chiroyli krabik ko'rishingiz mumkin. Men krabiklarni juda ham yaxshi ko'raman. Har xillarini olgim keladi. Keyingisi esa albatta barcha qizlarga kerak bo'luvchi shunaqa chiroyli oyna ham bor. Bu rezinka meni eng sevimli rezinkalarimdan biri. Hech qaysi rezinkaga shu rezinkalarni almashmayman, chunki juda ham qulay. Foydalanganlar o'ziga bilishadi. Keyingisi bu qizg'ish rangda chiroyli bo'lgan pomada. Rangi juda ham chiroyli, qizil bo'p qizilmas va oranjovoy ham. Keyingisi esa aynan hozirgi kunlarda kuz faslida hammaga kerak bo'luvchi qo'l uchun juda ham shirin iforli, hamma qizlarga yoqadi. Albatta yana shunaqa labka ko'rinishida ochiqich ham bor, har xil qalam va shunga o'xshash narsalarni ochish uchun. Sovuq kunlarda lab ham qurishni boshlaydi, shu uchun lab uchun balzam ham doim yonimda bo'ladi. Kosmetikamdan ko'rinib turibdiki, men mushulani juda ham yaxshi ko'raman. Yana bitta krabik, bu ham pushti rangda. Agar ahamiyat bersangiz, kosmetikamni o'zi ham rozvoy, ichidagi hamma narsa ham rozvoy, ya'ni pushti rangda. Shu bilan video o'z nihoyasiga yetdi. Shunaqa chiroyli kosmetika va krabiklarni albatta bizdan xarid qilsangiz bo'ladi. Obuna bo'lish esa esingizdan chiqmasin.